Bo'linganda hali kreslasiga baylanganmi, remen bilan qatirib olganmi? Kreslasi uzilib ketdi-da, shu toqqa qarab tushib keldi. Holatini tasavvur qiling-da. Nimalar o'tadi ko'zini oldida? Bir 2 minut tushar, 3 minut tushar, tezlik bilan tushadi-da. 5-6 metr qalin yog'ib qo'ygan qor ustiga tushdi hali kreslasi bilan. Haligi qor zarbani o'ziga oldida, boyaga kreslaga baylangan odam tirik qoldi. Kimning qo'lida ekan inson hayoti? O'sha 200 ta odamdan bitta odam tirik qolishini Alloh xohladi, shu odam tirik qoldi. Ha boshqa bir odam, bu ham voqea qissa. Oyog'ini tagiga o'sha stulni qo'yib, lampochkani almashtirgani ko'tarildi. Lampochkani almashtirayotib turib, oyog'i toyilib ketdi. 1 metr balandli yerda. Shunday yerga yiqilib boshi bilan tushdi, o'ldi. Bir odam 10 ming metrdan tushib tirik qolyapti. Bir odam 1 metrdan yiqilib nima bo'lyapti? Shuning uchun birodar, sen Allohga muhtojsan. Sen faqirsan. Qanchalar buni tushunsang va qanchalar qalbingga mustahkam joylasang, Allohga intilayotganingni ko'rasan, rohatdaligini topasan o'zing.